Ibrahim, Ibrahim Mane, Франция. Как бы. Record of 29 wins, 8 losses, 2 draws, and 1 no contest. He stands, whatever, 97 centimeters tall, and weighs a ready 79.6 kilograms. Representing Akhmat Fight Club and fighting out of Uzbekistan, please welcome Nursulton Black Ruzibaev. Your referee. Nursulton Ruzibaev, albatta, mana shu jangni hayajonda kuzatamiz. Yurtdoshimizga omad tilaymiz. Ekran qarshisiga yaqinroq o'rnashib olamiz. Barcha va barchasi tayyor, demak, jang boshlandi. Bu borasida ustunlik Nursulton Ruzibaev tomonida. Low kick bilan boshlayapti. Mana shu jangni zarba yo'llashga muvaffaq bo'lmoqda. Ruzibaev darhol oldinga tashlandi. Zarbaga chap bergan holda mana yana bir low kick amalga oshirdi. Yana bir low kick. O'ng qo'lida take down bor Nursultondan va guard holatida hozir jangni nazorat qilishga o'tdi. Shoshilmayapti hech qayerga Nursulton. Bir deguncha raqibni usulga tushirib qoldirishi mumkin. Take down bor, eng muhimi shu. Bog'layapti. Mana raqibini o'ziga. Ammo qo'yib yubormayapti Ruzibaev raqibini. Asta-sekin garddan vaziyatni yaxshilashga o'tishga harakat qilmoqda. Kimura amalga oshirishga harakat qilmoqda. Ibrahim Mane. Yaxshi bog'ladi aytib o'chimiz kerak. Mana o'ziga xos tarzda himoyalanyapti. Fransiyalik jangchi qo'lini chiqarib olish kerak. Qulf solingan Nursultonga va bu qulfdan chiqib bu holatdan chiqib ketyapti. Endi Ruzibaevdan o'zing o'shanga o'xshash holat Kimura amalga oshiradi. Nursulton esa bunday harakatni qanday amalga oshirishni juda yaxshi biladi. Qulf solini aylantirib olsa kifoya va bo'g'ib oladigan bo'lsa vaziyat keskin yuzaga keladi. Mane uchun qo'li yuqoriga bir marotaba ko'tardi ammo qayira olmayapti. Hozir tirsagini qayirib olish juda muhim. Chiqib ketdi. Mane chiqib ketdi va Nursulton biroz qiyinroq holatga tushib qolmoqda. Yon taraflama nazoratga imkon bermaslik kerak ekanligini uqtirishyapti hozir. Himoyalanyapti Nursulton. Hali 3 daqiqa vaqt bor. Yana qo'lini o'tkazib olishga harakat qilib ko'rdi. Nursulton imkon bo'ldi deguncha albatta vaziyatdan chiqib ketish kerak. Son qismiga hozir mana albatta jangning bu qismida raqibni biroz bo'lsa ham harakatsizlantirishga urinib ko'radi. Yon tarafga o'tishga yana bir bor urinish bo'lmoqda hozir. Manada Nursulton Ruzibaev holatga o'tib ketmoqda mana. Ajoyib tarzda hozir vaziyatni o'zgartirmoqda. Usuldan keyin uchburchak holatiga tushib qolishi mumkin. Bosim uyushtirishga harakat qilish kerak, oyog'ini tortib olishga imkon bermaslik juda muhim. Mana bu palada turyapti o'zini o'rnidan va hozir tashladi-yu chiqib ketdi. Ajoyib tarzda va fantastik g'alaba qadri do'stlar. Oh, qanday hayajonlanishga majbur qildi-yu bizni Nursulton. Lekin oxir oqibat mana bunday g'alabaga erishmoqda. Ushbu uslubni nomi ham hozir yoddan ko'tarildi shu pallada. E'tiroz bildirishi mumkin fransiyalik jangchi. Yo'q, e'tirozga o'rin yo'q. Hammasi joyida, hammasi risoldagidek va ajoyib g'alaba. G'olibni namoyish etish kerak albatta. Nursultonni ko'rsatish kerak. Ux. Uchburchak holatidan
vaziyatni o'z tomoniga og'dirishga muvaffaq bo'ldi. E'tibor qarating. Mana bu joy. Oh, tursagi ham bor ekan u yerda. Tursagi ham bor ekan. Va hammerfislar bilan davom etayotgan bir vaziyatda referi jarayonga aralashmasdan iloji ham yo'q edi. Uf. Yana biroz mana shu qulfni, oyog'ini qulfini yaqinlashtirganda vaziyat boshqa tomonga o'tib ketishi ham hech gap emas edi. Bermadi Nursulton. Va mana bu tariqa g'alaba qozonmoqda. Tursagina ham o'z vaqtida qo'yibdi. Mana shu jang qismiga zarba ham yo'llashga muvaffaq bo'lgan. Va g'alaba, yelkamizdan tog' ag'darildi do'stlar. Kutayotgan edik jangni va raqib kuchli ekanligini bilar edik. Slam, slam. Albatta, hozir. Albatta, hozir muxlislarga bevosita Nursulton Ruzibaevning muxlislariga o'z minnatdorchilik bildiramiz. Ukasi Mashrabjon Ruzibaev albatta uning yaqinida va e'lonni kutamiz. All right, Brave Nation, this night just keeps getting more exciting. Another incredible bout. This one ends at 3 minutes and 12 seconds of the very first round. Your winner by knockout from Aqua Fight Club, Nursulton Nursulton Ruzibaevning g'alabasi qayd etilmoqda. Slam usul nomi. Yordam berib yuborishdi yana bir paytda muxlislarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Mashrabjon Ruzibaev uning yaqinida ukasi uni ham Andijonda jangda kuzatishga muvaffaq bo'ldik. Ham ajoyib sportchi. Qay tarzda bo'lib o'tganini ko'ramiz. Mana bu take down. Birinchisi Nursultonda va qarang. Darhol mana hozir Kimura orqali Kimuraning qulfini juda yaxshi qildi, ko'rsatishmadi. Mayli, ko'rsatishmagani ham. So'nggi mana shu uslub slam. Slam shunchaki o'zi emas, aynan tirsagini ham joyiga qo'ygan edi va buning yordamida, buning natijasida chiroyli g'alaba.